YouTube kanallar yangi yetilish kerak akalar. Yangi yetilish kerak. Turadi, bilasanmi? Ha, biladim. Sizlargacha eshitildimi? Nima eshitiladi? Dangara dongur vata vatalar, negativ bu. Niga negativ ha, bilasizmi? Negativ kommentariyalar o'qib negativ. Kommentariy tomoyo, nega achkinga bir balo. Mikrofonlar, nima kelyapti? Negativ nima qildi? Men uni ko'rmayapman. Yechib qo'yasan. Ko'rma, yoqmasa. O'zi negativchilarga bor-ku, negativchi deymi? Biz Andijonda negativchilar nima deydi bilasizmi? Nima deydi? Ular g'ayratiga aytganim, shu ko'rib eshitib oling. Ha, u nima? Eshitganman, yomon deydi lekin bizga. Hozir-hozirni to'g'risi nimadir qilish kerak. U o'ylanyapman-da, hozir vayn qilsa hamikin, yoki bo'lmasam aylanib yursa hamikin. Bilmayman, endi vaynan yaxshi ketyapti aka. Aylanib yurishda meni ko'pchilik so'rayapti. Bu yoqqa kelinglar, musofir degilarni bo'layapti. Akalar, menda zo'r ideya. Qanaqa? Prank qilamiz. Prani qilamiz. Qirib tasih qilib yo'q. Prani ham qilamiz. Katta prank qilamiz. Qani aytingchi? So'ridan bo'ladi. Prankda bu ishlaydi bu. Abuga? Kim ishlaydi? Kim ishlaydi abuga? Siz? Bu prank qilaman menga. Ha, shotaga senga prank. Taniydi hamma bir-birini. Bilib qolaring. Bilib. Keyin sen bunday prank qilasan. Ya, jinimiz bilib qolar. Hamma bilmaydi. Hech kim bilmaydi haliga. Prank qilayotganlar siz o'ylaysizlar. Kelishilmasdan qiladingizlarmi? Ha, kelishilam. Ha, xafa bo'lish yo'qda ham, ha, kelishilam. Vo, jon o'tiribman men. Axir ayt, eshitdingiz, aytingchi, kelishilam. Xullas, mana sen yaqinda uylanding, to'g'rimi? Faras qil, bu sentrda ketyapsan, marhamat, sentrda, tamchilar tayda ketyapsan-da, xotining bilan. Xotining bilan. Xotining bilan ketyapsan-da, shunchada. Xotining bilan ketyapsan, buni orqasidan orqangdan yugurib kelib turibdi, qiz shat quchoqlaydi seni. Qucholib olam. Mahkam qucholib. Xotinim oldi. Ha. Shu xotinim yo'ligida qilsa bo'ldi. Yo'q, unda boshlamayapti. Ha, yo'q, uyushtirilgan, bilasiz ham. Xotin aytib qo'y, men bo'lsam qang'ilatib qo'yadi. Ha, aytib turib qo'yasan, uyushtirilgan desan, tirikchilik desan bu topish kerak. Aytib turib qo'yasan, xotining. Yaxshi kelib, shuni quchoqlaydi. Shuni quchoqlaydi. Abdulaziz aka dedi. Ha. Nimaga men tashlab ketsak dedi. Ha, xullas yig'isig'i, tashlab ketdi. Hali erkaklar bir ko'rsan, nima qilasan, bunaqa bunaqa gap ketadi. Bu bo'lgandan keyin, bo'lgandan keyin sen itarasan uni. Itaraman uni. Yo, o'zingda itaraman. Bor. Bo'lmaydi. Achib turib-turing, avvalgi ketyapti, yaxshi ketyapti. Bolaga o'xshayapti. Hammaga har doim qizlar gapiradigan gapda xullas tashlab ketding, uylanmoqchi, unaqa va'da berdi. Xotinga qarab bir balo gapiradi, bo'lmagan ko'pchilikda yurgan uyoqda gaplar bo'ladi. Shuna bo'ladi, xotini urishadi bichuv bilan. Yaxshi bo'ladi. Uyoqda. Keyin u qizni o'zingdan itarib yuborasan, itarib yuborgandan keyin endi bir qadam qo'yishing bilan orqadan bittasi uradi. U akalar keladi. Shunaqa qaraysan, orqada 4ta ming, 2ta kelgan akalar turibdi. Shikar. Bir achkidik yeb o'lib ketdi. Chachilib ketdi. Chachilib ketdi. Ashi joyim bo'l, urush shok hamma urushib tursa, qang'ilar tutasiz hamma vashi yomon. Xullas, urib ketdi. Xullas bitta gap bilan kelib, pachaqing chiqarib yuboribdi. Keyin o'sha oyog'ingda turolmaydi qolib qolasan-u, keyin Shuhrat aka keladi, xafa bo'lish bo'ldi. Tashmozik turishga bo'lsam, padarga qilasiz aka. Shuhrat aka, bekan qildingiz, hali men ham qaytaraman sizga. Uyada o'xshatalik, qani jiddiy gap, o'zimcha qaruvchi. PR-da, endi o'zimcha o'xshatib ketaman-da, PR. Hali ko'rasiz aka, sizni kamandada yuribman, ana shunday bo'ladi. Aka, sizga bu narsani kutmagandim, uyada ketaman aka. Bo'lmaydi. Nimaga? Bo'tmaydi, bo'lmaydi deyapti. Normalni ketyapti. Lekin to'g'ri endalik kinoga o'xshayapti, hali o'zimcha lekin hali sam deb yuqoriyog'ini randalasa normalni chiqa, hamma shuna qiladi aka. Bo'lmaydi, bo'lmaydi. Nima bo'lmaydi? Bo'yerdan biroz video olib, kamerani yoqib oladi. Shuncha deydi. Shuncha gap. Bo'pti, hazil huzuri bari. Buni ham bari bilishardi. O'chir deyman. O'chir deyman. Bilib qolishardi. To'g'ri, keyin nima bo'ladi? Keyin nima bo'ladi? Bu menga qilami, keyin men qilamanmi, keyin bu qilami, shu qilami. Hamma bir ikkalasi bir-birini qilib yuritgan degan gap chiqib ketadi. Bo'lmasin. Bo'lmaydi. Bo'lmasin. Undan ko'ra bor unga ko'ra. Repatch. Rep. O'tgan safargidan zo'r ketdi. Ko'rdim. Zo'r. Xullas, kalom aka hozirgi mavzuga qilib o'shunaqa qaruvchi, ya'ni jinni kimlar, shunaqa bilasiz. Boyagi stilda. Ha, ash stilda. Rep aytaman aka. Hozir ham mana normal, asl chiqarsa bo'ladi. Eshitdinglar, yaxshi. Hozir temada. Tem, tema menga tema. Hozir tema zo'r ketdi. Yo, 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 yo.
Men seni sevip koyan edim bir görüşte. Kesin şaşlı kılamız iki kilo göçte. Tota tota ketme tu senge berer gülüm bo. Men hemen mi boyman çünkü 5600 pulum bo. Bitte geweiht, ne? Ja. Ins. Rolle. Ja, ne, ja. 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 Ne, ja.